بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Sekülerizm İslam mizanı da mevzusundan dersimiz devam etti. Bugün senemiz 20. April 2022 yıl. Geçen derslerde hatırlayıp ötsek, birinci bapta Mesihilik dininin itikadi ve şer'i cihattan buzuluşu, bidat hurafatlar kirib kelishligi mavzularını gapirdik. İkinci bapta sekülerizmga sebep bo'lgan omillar haqida. Kanisa tug'yoni, kanisa va ilm o'rtasidagi to'qnashuvlar, Fransiya qo'zg'oloni Darwin nazariyasi haqida gapirdik. 3-chi bobda Yevropa hayotidagi sekularizm ko'rinishlari haqida gapirdik. Hukumdagi sekularizm, iqtisoddagi sekularizm, ilm fandagi sekularizm. Bugun 4-chi bo'lim shu 3-chi bobdan jamiyat va axloqdagi sekularizm. Bunda ham bir qancha misollar bilan bayon qilinadi. Birinchisi, o'rta asrlarda Yevropaning ahvoli o'zi qanaqa edi. Keyin, ya'ni kanisaning nizomidan chiqishgandan keyin dinsizlashish boshlandi. O'shanda qanaqa nizomlar paydo bo'ldi? Ijtimoiy shartlashuv nizomi, tabiiylik nizomi, aqliy axloq o'rnatish nizomi va kommunistlarda axloqqa va jamiyatshunoslikka munosabati. Keyin manfaat ustiga axloq quruvchilar va jamiyatda bir butun a'zo deyuvchilarning nazariyalari va axloqni psixologiyaga bog'lab tahlil qiluvchilarning nazariyalari. Mana shu 6 axloqqa tegishlik mavzu bor. Vaqtimiz yetkancha bugun mana shu mavzularni o'rganamiz. Keyin undan keyin axloqni dunyoviyligining inson hayotiga zararlarini gapiriladi. Ya'ni axloq mavzusi agar dindan ajratilsa, oxir-oqibat nima natijalar kelib chiqadi? Xo'p, endi jamiyatshunoslik va axloqdagi ilmoniylik, ya'ni sekularizm bo'lyapti bu mavzu. Nima degani o'zi jamiyatshunoslik degani? Jamiyat ma'lum, o'zbek tilida ham jamiyat deb nomlanadi. Bir xalq, millatlar, odamlar o'zaro bir kelishib yashaydigan muhit degani jamiyat degani. Albatta, ana shu muhit qandaydir aloqalar ustiga qurilishi kerak, qonunlar ustiga. U yo din bo'lish kerak yoki odamlar o'zi o'ylab topish kerak. Yevropada o'rta asrlarda din edi mana shu jamiyatning aloqalari. Din ustiga qurilardi. Nikoh, taloq, odamlar bilan muomala, madaniyat, odob hammasi bu din ustiga qurilardi. Qanchalik u buzuq din bo'lmasin, shu masihiylik dini baribir axloq, odamiylik shunaqa narsalar bor edi. Va lekin kanisa shu narsalarni tatbiq qilish va odamlarga talqin qilishda xatolikka yo'l qo'ydi. Ular Allohning dinini buzdi va axloqni xuddiki faqat juda bir oliy darajadagi insonlargina qila oladigan bir qonunlarini chiqarib qo'ydi. Ya'ni rohiblikdi. Axloq bo'lsa shunday bo'lish kerak ekan, 100% mana rohiblardagidek. Bo'lmasam qiyin. Keyin o'zlari ham eplasha olmadi o'sha rohiblikdagi axloqlarni. Uki masalan qo'shilish axloqsizlikdir degan esa. Er-xotin qo'shilishi. Zibu zinat axloqsizlik degan. Uyatsizlik bu narsalar. Ana shu tushunchasi kanisani axloqsizlashishiga sabab bo'ldi odamlarni. Chunki odamlar qaradiki, kanisa aytayotgandek axloqni qilib olmaydi baribir. Dalil bunga. O'sha cherkovdagi rohiblaring o'zlari ham axloqlimiz deb cherkovda bilganini qilib yotib deyishardi. Demak, shunchidan odamlarga 100% axloqni talab qilinishi 100% axloqsizlikni keltirib chiqaradi. Ana shunday bo'ldi. G'arb tarixida hozir biz bilgan mana g'arbdagi hayot umuman odob axloq ustiga qurilmagan-ku. Farzand bilan ota-ona o'rtasida ham, er bilan xotin o'rtasida ham, yosh bilan qari o'rtasida ham, hatto xalq bilan podshoh o'rtasida ham umuman odob axloq degan, ehtirom degan narsa yo'q.
Ana şu qayerdan kelib chiqdi? Kanisaning xatoligidan birinchi. U odamlarga haligi poplar, rohiblardek axloqni talab qilardi. Bu haqiqat tushuncha o'zimizda odamlarda ham bor. Men yoshligimda chollardan eshitardim. Dinga amal qilamiz desek, chollar aytardiki, "Ey bolam, bu eskichani tubiga yetib bo'lmaydi. Meni rahmatlik otam o'lib ketdi, uni tubiga yeta olmaydi." Masjidda qarang, biz yosh bola bo'lganmiz. Ana shunaqangi yosh bolalarga o'rgatishni o'rniga umidsizlashtiradi ularni. Bo'lmaydi, uni oxiriga yetmaydi. Undan keyin nima degan tushuncha paydo bo'ladi? Modom oxiriga yetib bo'lmas ekan, bo'ldi nima kerak unaqangi narsalarni axloqni ko'tarib yurib. Voz kechish paydo bo'ladi yetib bo'lmaydigan narsadan. Mana shunaqa bo'lgan. Hozimizda ham, o'zimizda ham hozir odamlarda shunaqangi tushunchalar bor. Bu dinga amal qilaman desang, hech narsa qilmasliging kerak deydilar. Qanday qilib axir hech narsa qilmasliging kerak? Dinga amal qilib to'rtta xotin olish mumkin, dinga amal qilib yeyish, ichish, yashash mumkin, kiyinish mumkin. Ana shu tushuncha kanisadan kirib kelgan bizga. Bu mullalarga qo'ysang hech narsa qilmaydi deyiladi. Keyin endi odamlarda axloqdan yana ko'nglini qoldiradigan narsa o'sha kanisa kishilarining o'zini siyrati shaxsiy axloqsizligi. Minbarga chiqib axloqdan va'z o'qishardida, xilvatida esa eng katta fosiqlardan ham yomon ishlarni qilishardi. Chunki halol uslubda g'ariza qondirilmagandan keyin ko'zi ochlik bilan harom uslubda qondirishga o'tishgan. Rohiblikni paydo qildilar, keyin o'zlari unga amal qilolmadilar. Alloh Qur'onda aytgandek. Kanisada shunaqangi bir tasavvurlar bordi, axloqni shu darajada shiddat bilan talab qilish qarang. Agar seni ko'zing bir ayolga tushib qolsa, endi ko'zingni uyib tashlashing kerak. Chunki butun jasading do'zaxga yongandan ko'ra shu bitta ko'zing uyib tashilgan yaxshi ko'tirdi. Botil dinni qanaqangi darajada yomon oqibatga olib kelishini ko'ryapsizmi? Kim endi o'zini ko'zini uyib tashab ko'rlikka rozi bo'ladi? Bitta haromga ko'z tushib qolgan uchun. Keyin nima qiladi odamlar? Bu kanisaga kirsang, ko'zing o'yiladi, qo'ya oyog'ing kesiladi, qo'ling uziladi, va hokazo. Undan ko'ra qo'y, men bu dinni yig'ishtirish kerak deb axloqsizlik paydo bo'ladi. Biz dinda nima deyiladi to'g'ri dinda? Ko'z tushib qolsa haromga. Uni qil demaydi to'g'ri islom dini ham, lekin ko'z tushib qolsa nima deyiladi? Atbi sayyatal hasanata tamhuha. Habta yomonlik ekan, bu uni ortidan yaxshilik qilib o'chiradi, bo'ldi. Rasululloh nima deganlar bir yigit kelganda shunaqa qildim, ushladim, o'pdim. Namoz o'qidingmi biz bilan? Bo'ldi, yaxshiliklar yomonliklar o'chiradi deganlar. Ko'zingni uyib oldimaganlar. Bu dinni endi ko'ryapsizmi islomni? Axloqni hosil qilsa bo'ladi bu islom dinida. Va ba'zan axloqsizliklarga esa ko'z yumadi islom dini. Va uni to'g'rilasa bo'ladi deydi. Uchun bir majruhga aylanishing shart emas deydi. Endi kanisa yana o'zining odamlariga uylanishni harom qilib qo'ygan. Ichkaridan g'ariza qo'zib yotibdi. Qanday qilib qara bo'lmaydi ayolga? Uylanib uni bo'shatish imkoni yo'q. Ana shunda maxfiy ko'rinishda bo'shatish boshlandi g'arizani. Ya'ni cherkovdagi qizlar bilan o'g'illar bir-biri bilan harom xarish, fahsh mumkin. Vaziyat shu darajagacha borganki, poplik darajasiga ko'tarilgan ba'zi poplarni avlodlari kanisada validzinodan tug'ilgan. Valadizno bo'lib tug'ilgan bo'lgan. Haromdan bo'lgan o'zlari ya'ni. Keyin ular chiqib yana uylanishdi. Harom, fahsh mumkin, harom deb odamlarga gapirardi, axloqdan va'z o'qib ya'ni. Cherkovlar fujur xonalariga aylanib qolgan. Poplar, qissislar o'zlarini shu rohiba oshiqlari, mashuqalari bilan fahsh mumkin qiladigan fujur xonaga aylanib qolgandi. Endi bu ishlar xalqqa maxfiy emas edi. Elda og'ziga elak tutib bo'lmaydi degandek odamlar eshitib bilib yurardi. Ana shu narsadan odamlar dindan va din olib kelgan axloqdan ko'nglini qolishiga sabab bo'ldi. Endi bu kanisa davridagi o'sha sababi kanisaning hukmronlik zamonidagi Yevropaning hayotiga axloqsizlik kirib kelishining sababi endi. Bundan keyin dinsiz nazariyalar boshlandi. Odam kanisani dini yoqmas ekan odamlarga endi dinsiz ijtimoiy hayot va o'sha ijtimoiy hayot talab qilgan qonun qoidalar vujudga kela boshladi. Ijtimoiy hayot qonunsiz bo'lmaydi dedik. Odamlar bir uyum bo'lib yashagandan keyin ularni boshqaradigan bir nizomlar, tartiblar kerak bo'ladi. Uni diniy bo'lishiga odamlar ko'nikib ketdi.
Şunda hamma çıkıp keyin o'zicha dinsiz ijtimoiy hayot fikrini taqdim qila boshlagan. Dinga asoslanmagan qonunlar va axloqlar va hokazo. Bu qadimdan o'zi paydo bo'lgan bunaqangi nazariya odamzodda ijtimoiy hayot sohibi ekani, ya'ni odamzod yakka yashamaydi. Shuning uchun hatto Arastu bu masihiylikdan avval o'tgan faylasuflardan o'sha aytadi, inson ijtimoiy hayvon deydi. Faylasuflar insonni hayvon deydi-da, ijtimoiy hayvon degani yakka yashamaydi, jamoa bo'lib yashaydi. Aflatun ham xuddi shunaqa o'zining Jumhuriyat kitobida insonni ijtimoiy yashashga mahkumligini gapirgan. Va undan keyin Mekafelli degan odamlar o'tgan darsda gapirdik. Popes degan odamlar shu dinsiz ijtimoiy hayot tuzishda bosh roldagi odamlar bilan. Ular insonni shunday tasavvur beradiki, inson asl tabiatida yovuz mahluq. Uning yomonlikka moyilligi, yaxshilikka moyilligidan ustun turadi deydi. Endi shu qonunni qo'yib olgandan keyin ular insondan yaxshi inson bo'lishni talab qilishdi, o'zini ahmoqlik deydi. U tabiatga qarshi kurashish u. Misol uchun yirtqichdan o't yeyishni talab qilishga o'xshaydi deydi. Insondan axloq talab qilish. Yirtqich o't yeydimi? Yo'q, u yirtqich u. Yoki o'txur mahluqdan go'sht yeyishni talab qilishga o'xshaydi, uni asl tabiatiga zid deydi. Xo'p, bizning islomda nima deyiladi? Bizning islomda asl insonni ham to'g'ri, inson o'zida ko'p yomonliklarni mujassam qilgan deyilsa-da, lekin Alloh insonni fitratda yaratgan deyiladi. U buzilgan inson o'shunaqangi yovuz bo'ladi aslida. Inson zoti xusronda degan gaplar masalan Qur'onda. Inson johil, inson zolim deb keladi-ku. U qanaqang inson? Buzilgan inson, voyaga yetganda din bilan tarbiyalanmagan inson shunaqa bo'ladi. Lekin asli tabiatida inson yomon mahluq emas. Yomonlik manbasi emas, bunday bo'lgani Alloh uni yaratmasdi. Bir qarashda shunday ko'rinadi inson. Bu ham shunaqa o'ylagan Mekafelli ham. Masalan, bir qarashda yovuz mahluqqa o'xshab ko'rinishiga dalil farishtalar ham hattoki. Insonni Alloh yaratayotgan paytda bu yer yuzida buzg'unchilik qilib qon to'kadigan mahluqni yaratib nima qilasan deyishgan. Ko'ryapsizmi qarang? Demak, bir qarashda hatto farishtalar ham insonni axloqsiz yovuz mahluq deb o'ylagan. Alloh nima dedi? Inni a'lamu ma la ta'lamun. Men sizlar bilmaydigan narsani bilaman. Ya'ni inson bir qarashda unday ko'ringani bilan aslida uni yaxshilik ko'p insonni. Mana payg'ambarlar chiqdi shu insondan shunchidan. Ana o'sha narsa buni ham aldayapti, o'sha Mekafellini ham. U ham aytayaptiki, inson asli yomonlikka moyil, yaxshilikka moyilligidan ko'ra, shuning uchun undan axloqlarni talab qilish bu uni bug'ish. Undan dindorlikni talab qilish insonni bug'ish bu deydi. Bunaqangi fikr u bitta Yevropadagi Mekafellida emas, o'zimizda odamlarda ham bor. Masalan, yoshlar o'ynasin, bug'maylar yoshlarni deydi-ku. Yoshligida o'ynab qolsin. Nima kerak qiz bolani urib chirmab? O'g'il bolani qo'y yursin, o'ynab baqir chaqirib. Ana shunaqa fikrlar shu g'arbdan kirib kelgan. Bug'maslik kerak odamni deydilar. Keyin bu fikrni yana yahudiy faylasuf Spinoza ham rivojlantirdi. U umuman dinga va axloqqa dushman odam Spinoza. Talmud aqidasiga e'tiqod qilgan odam. U aqidaki yahudiylar o'zini davlatini tiklashi uchun butun yer yuzidagi boshqa millat va dinlarni axloqsizlashtirib halok qilish kerak. Ana shu aqida Talmud aqidasi. Hamma dinlarga kurashish va axloqlarga kurashish halol ularga. O'zlarini shu davlati millati tiklanishi uchun. Bu aqida hozir ham olamga hukmron. G'arbda, Amerikada ham va boshqa davlatlarda ham xuddi shunaqa. Axloqlarni buzish uchun hamma narsani qonuniylashtirib beriladi, aytdik-ku, fohishaxonalar, kazinolar, barlar, tungi klublar, hatto internetdagi buzuq saytlar hammasi qonuniylashtirib beriladi. Nima uchun? Axloqlar buzilib odamzod xarob bo'lishi kerak. Hatto yaqinda Yevropada, Britaniyada ham qayerda ko'rdik, nashani qonuniylashtirishga urinishyapti. Narkotik degani. Kim turibdi bularni orqasida? Ana shu Talmud nazariyasi sohiblari. Yahudlar ya'ni. Ularki o'sha yahudlarda ham eng tashaddidlari. Ana shu Spinoza axloq ilmiga kurashadi doim. O'rta asrlardagi hukmron bo'lgan eskicha nazariya bu deydi. Axloq.
Ya'ni halol, harom, yomon bo'ladi degan gaplar. U aytadiki, hikmat hayotni tadabbur qilish, o'lim nima deydi. Bu gap yoqadi odamlarga. Masalan, biz musulmon tarzida ko'pincha Qur'onda eshitamiz, o'limni eslanglar deyiladi. Hadislarda ham xuddi shunday, o'limni eslanglar, qabrlarni ziyorat qilinglar, oxiratni eslatadi. U aytadiki, bu odamni insonni rivojlanishini oldini oladi bu xislatlar deydi. Faqat o'lish niyatida yashab qolasan keyin sen. Shuning uchun sen o'limni o'ylama, hayotni o'yla, qanday yashash kerakligini o'yla. Shunda odamzoddan intoj chiqadi. Intoj degani ishlab chiqarish, rivojlanish paydo bo'ladi deydi. Bu degani oxiratni unut deganida, bu shayton, aynan shaytonning gapi. Yana bir kotib bor, shu kanisani axloqda mutashaddidligiga qarshi kurashgan o'zicha. Butunlay axloqlarni yo'qotishga harakat qilgan Mandifil degani. U aytadiki, odamlar nuqson deb o'ylagan narsalar aslida, masalan, ochko'zlik, fisq, shunaqa xislatlar asli inson zotini rivojlantiradigan fan va taktika bo'ladi. Ya'ni mana biz musulmon tarzida, hatto nasroniylar ham, xristian bo'lsa ham, birovga tajovuz qilish huquqiga, ochko'z bo'lish, baxillik, mana bunaqa narsalar yomonlik deb bilamiz-ku. Bu odam aytayaptiki, mandifil. Asli shular yaxshilik deyapti. Nimaga yaxshilik ekan? Odamlarni rivojlantiradi bu deyapti. Masalan, men qizg'anchiq bo'laman deydi. Qizg'anchiqligim keyin meni hamma narsani egallashga undaydi deydi. Bu bilan boshqa odam ham shunday bo'ladi-da, odamlar keyin raqobat paydo bo'lib rivojlanadi deydi. Mutlaqo dinlarda, hamma dinlarda islom nima? Ziddini aytayapti-da bu. Odamzod bunaqangi ochko'zlik faqat men bo'lsam deyish bilan rivojlanmaydi, bir-biriga ravo ko'rish, ilinish, shu bilan axloq bilan rivojlanadi. U aytadiki, odamlar nuqson deb o'ylagan narsalar aslida, masalan, ochko'zlik, fisq, shunaqa xislatlar asli inson zotini rivojlantiradigan fan va taktika bo'ladi. Ya'ni mana biz musulmon tarzida, hatto nasroniylar ham, xristian bo'lsa ham, birovga tajovuz qilish huquqiga, ochko'z bo'lish, baxillik, mana bunaqa narsalar yomonlik deb bilamiz-ku. Bu odam aytayaptiki, mandifil. Asli shular yaxshilik deyapti. Nimaga yaxshilik ekan? Odamlarni rivojlantiradi bu deyapti. Masalan, men qizg'anchiq bo'laman deydi. Qizg'anchiqligim keyin meni hamma narsani egallashga undaydi deydi. Bu bilan boshqa odam ham shunday bo'ladi-da, odamlar keyin raqobat paydo bo'lib rivojlanadi deydi. Mutlaqo dinlarda, hamma dinlarda islom nima? Ziddini aytayapti-da bu. Odamzod bunaqangi ochko'zlik faqat men bo'lsam deyish bilan rivojlanmaydi, bir-biriga ravo ko'rish, ilinish, shu bilan axloq bilan rivojlanadi. Bu aytayaptiki, odamlar voqelikda yomon deb o'ylagan axloqlar u dinamik bir unsurlar. Agar o'shalar bo'lmaganda inson o'zi yo'qolib ketgan bo'lardi. Yoki hayvondan hayvonlik darajasidan hali ham chiqolmagan bo'lardi, deyapti. Insonni hayvonlik darajasidan chiqargan dinamik unsur, ya'ni tabiiy harakat nima ekan? Ana shu raqobat ekan. Endi o'sha odamlarga savol bering. Sen aytgan bu faqat men bo'ladigan narsa, dinamik raqobat. Hayvonlarda ham bor-ku mana. Bittasini oldiga tog'raga ovqat qo'ysangiz, hammasi men yeb qolsam deb o'zini oldiga qolib, chetda ikkisiga yopishaveradi masalan. Nimaga ular rivojlanib ketmayapti? Sen aytgan narsa bor o'sha yerda mana. Hatto eng tarbiyali hayvonlar, uyingizdagi mushugingizmi masalan. Qarang. Ikkitasini oldiga ovqat qo'ying, o'zinikini qolib, sherigininkini yeya boshlaydi. Ana shu hozir u targ'ib qilayotgan aqida bor ularda, ya'ni u tabiiy dinamik harakat bor. Nimaga o'sha narsa u hayvonlarni rivojlantirmayapti mana? Chiqolmayapti-ku ular hayvonlikdan. Demak, aksi insonni inson qilgan narsa, hayvondan farqli qilgan narsa ana shu dinamik harakatlarini u aqli bilan, bir e'tiqodi bilan, iymoni bilan boshqaradi. Ochko'zlik, xirs, bunaqa narsalarga kurashadi odam. Ana shu odamni odam qilib rivojlantiradi. Bu fikrlar aslida tarqoq edi kanisa bilan kurashdan keyingi zamonlarda. Lekin keyinchalik ana shunaqa fikrlar ilmul ijtimo degan fikrni keltirib chiqardi. Bugungi kunda bu mana qoida va bir me'yorlar tarzida dars qilib o'rganilayotgan katta bir mutaxassislik soha, ilmi ijtimo degani jamiyatshunoslik ilmi.
dinni o'rniga mana shu sohani olib kelishdi. Nima degani jamiyatshunoslik ilmi? Jamiyatni qanday yashash kerakligini diniy qonun, qadriyat, axloqlar belgilaydi-ku bizda musulmon tarzda. Ular aytadiki, mana shu jamiyatni qanday yashashini jamiyatdagi odamlar o'zi hal qiladi deydi. Ular o'zlari tajribalar, tadqiqot, tahlillardan kelib chiqib qandaydir o'zlariga o'zlari bir qonunni qo'yib oladi deydi. Buni o'rganish kerak tahlillar bilan. Shu jamiyatshunoslik ilmi degan. Shulardan birinchisi ana shunaqangi jamiyatshunoslikka asoslangan dunyoviy yo'nalish, dindan ajratilgan qonunlar va axloqlar yo'nalishi. Buni avvalan biz siyosiy yo'nalishlar bobida ishora qilib o'tgandik. Ijtimoiy kelishuvlar nazariyasi. Jack Rousseau degan odam tomonidan o'ylab chiqilgan ham siyosat ham axloq yo'nalishi. Shuningdan siyosat o'rnida ham gapirgandik buni. Siyosiy sekularizm mavzusida. Endi axloqga tegishli sekularizm mavzusida ham gapiryapman. Nima degani? Ijtimoiy kelishuvlar nazariyasi degani inson asli avvallar yakka yashagan, keyinchalik hayotdagi tabiiy har xil omillar ularni birlashtirgan. Masalan, xavf. O'zi ma'lumki, odamda ham, hayvonlarda ham qo'rquv hammasini bir joyga to'dalib qo'yadi odamlar. Odamlar tabiatdagi vahshiy hayvonlardan qo'rqqandan, tabiiy ofatlar, yong'in, toshqin, ana shunaqa narsalardan qo'rqqandan yakka-yakka yashashdan ko'ra jamoaviy yashash holatiga ko'chgan deydi. Ijtimo paydo bo'ldimi shunda jamiyat paydo bo'ldi deydi. Keyinchalik ular hammasi o'zidagi haligi ochko'zlik hislati, o'zinikini ma'qullash hislati ular o'rtasida nizolar chiqargan. Hamma men bo'lsam deydi, meniki to'g'ri deydi. Ular keyin ana shu narsalarni yo'qotish uchun hamma meniki to'g'ri degan narsa. Bir qonunlar ishlab chiqishga majbur bo'lgan. Xo'p, ana shu ijtimoiy kelishuv nazariyasi degan. Endi bu qonunlarni tatbiq qilish uchun esa ular kimlardir mas'ul qilgan o'zlariga. U davlat deydi. Mana davlat qanday tashkil topgan. Demak, odamlar yakka shaxslikdan ko'chib jamoaviylashyapti, jamoalashgandan keyin o'zlariga nizomlar chiqaryapti-da, nizomlarni tatbiq qiladigan davlat paydo qilishyapti deydi. Mana shu bilan biz bilgan va bugungi o'sha davlatlar shunaqa narsalar kelib chiqdi deydi. Endi bunga ko'ra o'sha davlat endi u davlatki odamlar kelishgan qonunlar, ya'ni nimani to'g'ri desa, ana o'sha to'g'ri bo'ladi. Nimani noto'g'ri desa, ana o'sha noto'g'ri bo'ladi. Nimani u o'sha davlat xulq desa, o'sha xulq, nimani u davlat axloqsizlik desa, o'sha axloqsizlik bo'lishi kerak. Ha, bizdagi odamlar davlat u katta narsa, qonun u ustuvor, u tadbiq bo'lishi kerak, din boshqa degan narsalardan qat'i nazar deyapti-ku, ana shu tushunchalarni ko'tarib yurdilar. Din qonunlari, din axloqlari emas odamlarga. Odamlar o'zaro kelishib chiqarib olgan davlat axloqi, qonunlari ustun bo'lishi kerak. Chunki u qonunlar butun xalq irodasi, xalq manfaati shuning ustiga qurilgan deydi ular. Sen aytayotgan narsada bo'lsa, diniy narsalarda butun xalq irodasi emas u. Xalq chunki bir musulmon, bir yahudi, bir nasroniy deydi va hokazo. Har xil dinlardan tashkil topgan. Unday qilib bir dinni agar sen masalan islomiy axloqni o'rnatsang butun xalqqa axloq deb nasroniy norozi bo'ladi undan. Nasroniychasini o'rnatsang musulmon norozi bo'ladi deydi. Endi u yerda savol tug'iladi. Islomiy axloq bilan nasroniycha axloq o'rtasida farq bormi o'zi? Asl axloqlarda farq yo'q. O'zgarib ketgan nasroniylikda va islomda farq bo'lishi mumkin, lekin asli nasroniylikda axloq bo'lgan narsalar musulmonlarda ham axloq. Ikkinchidan, sizlarda haligi qonunlar bor-ku, ko'pchilikni fikri bo'yicha qilish kerak degan. O'shanga ko'ra qilamiz-da. Bir yurtda musulmonlar ko'pchilikmi? O'sha musulmonlarda axloq degan narsasi axloq bo'lishi kerak. Nimaga endi bu yerda 1%, 2% nasroniyni xulqini o'rni bor deb tiqishtirish kerak? Chunki mana shular aytayotgan hozir jamiyat tushunoslikda ham, ya'ni butun jamiyat bo'lib bir narsaga kelishganda ham baribir hammaning roziligi bo'lmaydi unda. Baribir kimlardan norozi bo'ladi? Misol, bizda o'zbeklar dinidan qat'i nazar
Bacha bozlikni yomon ko'radi. Axloqsizlik deb biladi uni. To'g'rimi? Shuning uchun ham hozir ko'ryapsiz, ko'chadagi alkash bolalar ham bacha bozlarni urib o'ldirib qo'yapti. U dini yo'q o'zi, ko'chada ham o'zi ham aroq ichib yuribdi, o'zi ham kerak bo'lsa bir zino qilib yuradi. Lekin bacha bozlikka o'ta qattiq nafrati bor, shuning uchun urib o'ldirib qo'yadi shunaqalarni. Endi demak, shunaqa paytda qarang. Hozir biz dinsiz axloqlarni qonun qilib chiqsak, din chunki odamlar o'rtasida ixtilof keltirib chiqaradi dedi. Jamiyatni hammasini rozi qiladigan axloqni bitta qonunni chiqarganimiz bilan, ya'ni o'sha bacha bozlik mumkin emas degan qonunni. Baribir mana jamiyat hammasi norozi bo'lib, rozi bo'lmayapti shundan. Jamiyat ichidagi 1%mi qancha bo'lsa ham o'sha bacha bozlar baribir norozi ko'rinadi. Demak, ular dinni qo'ysak norozilik keltirib chiqaradi degan gapiga o'zlari ham tushib qoladi. O'zlari o'ylab chiqqan axloq prinsiplari deydi-ku endi, ya'ni o'sha asoslari. Ana o'shalarda ham baribir kimlardir norozi bo'ladi. Undan chetlanish imkoni yo'q. Ya'ni hammani rozi qilib bo'lmaydi baribir. Ana shu Rousseau aytadiki, har qanday huquq, axloq deb nomlangan narsalar u yasama aslida deydi. Aqldan kelib chiqqan. Odamlar qadimda shuni din deb nomlagan, hozir biz buni davlat deb nomlaymiz deydi. Din ham demak odamlarda aqldan chiqqan narsa bu, uni fikricha. Aslida tabiiy holatda axloq va huquq degan narsalar yo'q. Inson o'zi yakka yashagan paytda unga ehtiyoj bo'lmagan. Qachonki inson jamoaviy yashay boshlagandan keyin axloq degan narsalar tug'ilgan. Uni keyin odamlar amal qilinish uchun diniylashtirgan deydi. Agar ana shu axloqlarga amal qilmasang do'zaxga kirasan deb keyin o'zini o'zi odamlar ana shunga ishontirgan. Uni fikricha odamlarga axloq tepadan tushmaydi, odamlar o'zining ichidan chiqaradi. O'zi yasaydi axloq. Unga diniy libos kiydiriladi keyin amal qilinish uchun. Endi ular aytadiki, biz hozir rivojlandik. Odamlarni axloqlarga amal qildirish uchun jannat do'zax bilan qo'rqitib umidlantirishga ehtiyoj yo'q. Hozir qonun bilan qo'rqitamiz ularni deydi. Agar ana shu axloqsizlik qilsang qamalasan, jarimaga tortilasan, axloqlilik qilsang mukofot olasan deb qonun bilan ularni biz hozir jannat, do'zax degan narsalarga ishontirishdan behojat bo'lamiz. Qanday qilib dinsiz hayot yashaysan sen, axloqsiz bo'lib ketadi desangiz, ana shunaqa javob beradilar. Endi bu aytgan narsasini hozir odamzod yashab ko'ryapti. E'tiqodsiz axloqni qonun bilan tatbiq qilib bo'lmas ekan. Buni ko'ryapmiz hozir. Chunki odamzodni 24 soat kuzatib o'tirib bo'lmaydi qonun bilan jazoga tortish uchun. Kamera qo'yganingizda ham, kamerani ham o'chirib qo'yib, baribir bilganini qilyapti. Niqob taqib kelib, mana banklarni o'marib ketyapti. Odamlarni o'ldirib ketyapti, maska taqib kelib. Demak, odamzodni ichidan chiqmasgan axloq, uni tashqaridan qonun bilan qo'rqitib, axloqlashtirib bo'lmaydi. Axloqiy qilib bo'lmaydi uni. Ana shu Jan Rousseau degan odam, faylasuf bu. Fransiya qo'zg'oloni ana shu odamning fikrlariga asoslandi. Kanisaga qarshi qo'zg'olon va keyin mana bizda hozir o'lkalarga ham kirib kelgan fransuzcha islohlar hali suverenitet, konstitutsiya degan gaplar bor-ku, xalq hokimiyati Fransiyadan kirib keldi hammasi. Fransiyaga shu gaplarni kim asos solgan? Mana shu odamlar asos solgan. Endi shundan kelib chiqib biz aytayapmiz. Bugun odamlarga o'zicha ateistlar bilan kurashayotgandek ko'ringan saromullalar konstitutsiyaga bo'ysunishga chaqiradigan odamlarni. U o'sha kurashib yotgan toifasiga bo'ysunishga chaqiryapti. Chunki konstitutsiya u men kurashayapman deyotgan mana shu ateistlar, shunaqangi bir ilmoniylar, ya'ni sekularlardan kirib kelgan tushuncha bu. O'shalarni miyasidan chiqqan fikrlar bular. Agar seni ateistlarga, dunyoviylarga kurashing haqqoniy bo'lsa, birinchi o'rinda ana o'shalarni himoya qilib turgan konstitutsiyaga kurashishing kerak. Va bizni o'zbeklarni yoki boshqa millatni ham ana shunaqangi dunyoviy ateist qilayotgan mana shu Fransiyadan kirib kelgan Rousseau ana shuni fikrlariga o'xshagan fikrlarga kurashishing kerak. Uki konstitutsiyaga. Chunki mana shu Rousseauning kitobi Fransiya qo'zg'olonida aytiladiki, Fransiya qo'zg'olonining injili deyishadi o'sha qo'zg'olonni uyushtirganlar. Nima degani bu? Ya'ni uni ilohiylashtirib injil o'rniga qo'yishadi. Rousseauning kitobini. Uni o'sha manbasi degani Fransiya qo'zg'oloni. Ya'ni dinsizlikka o'tish bosqichidagi manba bu. Rousseauning ana shu ijtimoiy kelishuv kitobi, boshqa kitoblar.
Bu bir ko'rinishi bo'ldi endi. Ya'ni kanisadan uzilgach dunyoviy davlat tuzib, axloqni ham insonlar o'zi o'ylab chiqarishligida ijtimoiy kelishuvga asoslanish. Ikkinchi ko'rinishi ya'ni axloqdagi sekularizmni tabiiylik yo'nalishida ko'rinadi. Bu nima degani tabiiylik yo'nalishi? Bunga ko'ra insonning o'zini aqliga qo'yib berilsa, inson o'ziga o'zi suyanib tabiat qonunlarini kashf qilganidek, tabiatdagi axloq qonunlarini ham kashf qiladi. Ya'ni masalan qarang, tortish kuchi nazariyasi Newton uni kashf qilishdan avval ham bormidi? Bor edi. Newton nima qildi? Uni kashf qilib berdi keldi faqat. Ana shu Newtonni kashfiyotidan keyin bu narsani axloqda ham qo'llashgan ular. Tabiiylar. Tabiiylik yo'nalishi chiqdi-da, uki hammasi tabiatda o'zi qonunlar azaldan bor. Shunga ko'ra inson qanaqa yashashi kerakligi ham asl tabiatda bor. Uni qonunlari. Xuddiki yer tortish kuchi asl tabiatda bo'lganidek Newton kashf qilishdan avval. Shunga ko'ra insonlar Newton tortish kuchini kashf qilganidek o'zi yashash qonunlarini ham tabiatdan kashf qilib o'rganish kerak. Buni bir dindan o'rganish shart emas. Chunki tortish kuchini dindan o'rganmadik-ku. Tabiatdan o'rgandik. Ana shunga o'xshab axloqlarni ham tabiatdan o'rganish kerak. Mana shu haqida mana Randall degan aytadi. Xudo tabiatda qonunlarni o'rnatib qo'yganidek tortish kuchi, boshqa nazariyalar. Ana shunga o'xshab jamiki insonni aqli axloqiga tegishli qonunlardan tabiatni asl o'rnatib qo'ygan. Buni biz faqat o'rganib kashf qilishimiz kerak tajribalar va ilmiy yo'nalishlar bilan, xuddiki Newtonni yo'nalishi kabi, shuni ilmiy tadqiqotlari kabi tadqiqot bilan ochishimiz kerak. Endi bu odamlarni bunaqangi mujmal tushunchasiga raddiya o'zi o'zidan chiqib turibdi. Uki sen kelasan, men ochdim tabiatdagi axloq qonunini deysan. Shunga ko'ra mana bunaqa yashashim kerak. Men kelaman, men ochdim tabiatdagi axloq qonunini deyman. Shunga ko'ra mana bunaqa yashashimiz kerak. Asli tabiatdagi inson yashashi kerak bo'lgan axloq qonunini bizga keyin nima ishontiradi, nima isbotlab beradi? Misol uchun, o'sha Newton tabiatdagi tortish kuchini kashf qilishdan avval odamlar buni ziddini tabiat qonuni deb o'ylab yurardi-ku. Newton kashf qilgandan keyin Newtonnikini shu eng cho'qqiga chiqqan tabiat qonuni deyishdi. Keyin Einstein keldi, nisbiylik nazariyasini kashf qilgandan keyin Newtonni ba'zi qonunlariga o'zgartirish kiritdi. Nuqsoni bor ekan dedi. Hozircha Einsteinning nisbiylik nazariyasi eng barqaror nazariya bo'lib turibdi. Alloh biladi, yana hali kelgani nimadir o'zgartirish kiritishadimi unga. U ham chalami hali tabiatdagi bu qonunni to'liq tushunmaganmi? Bundan endi axloqlar o'zgarib ketaveradi, desa ular aytadiki, buni muammosi yo'q deydi. O'zi axloq nimaga kerak deydi sizga aytadi. Siz aytasizki, axloq jamiyatda odamlar urushmay, tarashmay bir-biri bilan yashash uchun kerak deysiz. U aytadiki, bir avlod yashab o'lib ketsa bo'ldi, keyin uni noto'g'ri bo'lib qolganini zarari yo'q deydi. Bu endi oxiratga iymon yo'qligidan kelib chiqadi. Biz o'ldi ketdi demaymiz-da odamzotni. Odamzod o'sha axloqi bilan keyin qiyomatda hisob kitob qilinadi deymiz-da. O'ldi ketdi bo'lganda edi, mayli bir avlod o'lib ketdi noto'g'ri axloq bilan, zarari yo'q. Endi kelajak avlod yangicha axloq bilan yashash kerak dedik. Mana shunda ajralamiz endi biz. Ana shuning uchun bular keyin ateist bo'ladi-da, iloji yo'q inkor qilish kerak narigi dunyoni. Bo'lmasam u qopqonga tushib qoladi. Bir avlod harom o'lib ketganligini tan olish kerak bo'ladi. Endi qiyomatda u do'zaxga kiradi, jazolanadi deyish kerak bo'ladi. Unday demaslik uchun ateist bo'ladi, oxiratni inkor qiladi. Bunga ko'p misollar keltiribdi o'shalarning gaplaridan, bular ehtiyoj yo'q hammasini o'qib o'tirishga maqsadni tushuntirdik. Xullas bu ham bir tutruqsiz yo'nalish, tabiiylik, tabiatdan axloqni kashf qilish kerak degan yo'nalish. Bunda inzibot yo'q. Inzibot, ya'ni qaror, barqarorlik, aniqlik yo'q. Masalan. Uchinchi yo'nalish bu ham shu yuqoridagiga o'xshash, aqli yo'nalish. Buki buni pozitivizm deyiladi. Zamonaviy istilohda. Birinchi bo'lib buni ko'tarib chiqqan kishi August Comte degan odam. Uni fikriga ko'ra, aqliy
axloq o'rnatish degani bashariyat aqli kanisaning changalidan ozod bo'lgandan keyin o'zi qonunlar va axloq asoslarini o'rnatib chiqishga qodir deydi. Bashariyat tarixda 3 bosqichdan o'tgan. Birinchisi xurofot davri, bu endi maymunga aylangan davrlari bo'lgan deydi odamzod. Keyin dinlashgan davri bor insoniyat deydi. Nega odob, axloq, qonunlarni ishlanishi uchun, amal qilishi uchun din degan narsani o'ylab topgan odamzod deydi. Endi biz hozir 3-chi bosqichda turibmiz. Odamlarni boshqarish uchun unaqangi oxirat, jannat, do'zax deyishga ehtiyoj yo'q. Ilmiy bosqichdamiz hozir biz. Odamlarga shu narsalarni qonun bilan ilmiy ko'rinishda tushuntirib berib boshqaramiz. Biz 3-chi bosqichga yetishimiz uchun 2-chi bosqichdan voz kechishga majburmiz deydi. Ya'ni nima degani bu? Hozir biz madaniyatli odam bo'lishimiz uchun din bosqichidan voz kechishga majburmiz deyapti. Bu gaplar hozir siz mana maktabga hijob o'rab borgan qizlarga direktorlar, muallimlar, muallim desak ularni aytayotgan gaplarni mana manbasi kelib chiqyapti. Ular madaniyat deb gapiradi-ku, hijobsizlik, yubka kiyishdi, soqol olib yurishlikdi erkaklarni madaniyat deb gapiradi. Bu narsalarda bo'lsa madaniyatsizlik deydi, hijob kiyish, soqol qo'yishdi. Ana shu tushunchalar qaydan kelyapti ekan? Mana shu g'arbdagi faylasuflardan, ateistlardan kirib kelyapti. U aytayaptiki, biz 3-chi bosqich, ya'ni rivojlangan odam zamoniga yetish uchun majburmiz 2-chi bosqichdan voz kechishga, diniylikdan deyapti. Bo'lmasa ularni qarang, nima joyi bor ularga, yomon joyi bir yigit soqol qo'yib o'tirishinimi yoki maktabga hijob o'rib borishinimi? Nimaga uni kuyib yonaveradi ular? Mana shunaqa aqida bor ularda. Dinsizlashish kerak zamonaviy odam bo'lish uchun. Xo'p, nimaga dinsizlashishimiz kerak endi desangiz, ular kanisani ruxsat qiladi. Chunki kanisada mana axloq juda noto'g'ri talqin qilindi, uni yetib bo'lmas darajaga aylantirib qo'yishdi, undan keyin o'zlari axloqsiz bo'lib ketdi. Ana shu narsalarni ruxsat qilib, u qoloqlikni keltirib chiqaradi, diniylik deydi. Inson fikriga erkinlik berish kerak. Rivojlangan inson bo'lish uchun. U g'aybiyot degan narsalardan xalos bo'lish kerak. Ya'ni oxiratga iymon, ko'zga ko'rinmagan narsalarga, farishta, unaqa narsalarga iymon, hammasidan ozod bo'lish kerak odam. Buning uchun aytadiki, ular qadimda odamlarni axloqqa, qonunga bo'ysundirish uchun rijoluddin kerak bo'lgan bo'lsa, rijoluddin degani diniy tabaqa vakillari. Hozir unga ehtiyoj qolmadi deydi. Odamlarda hozir axloqqa va qonunga bo'ysundirish uchun psixologiklar kerak deydi. Psixologlar. Ana shu diniy tabaqa vakillarini o'rnini bosadigan olimlar hozir. Bunaqa odamlarda hozir mana chiqyapti, ko'ryapsiz o'zingizda ham. Psixologman deb olib odamlarga har xil narsalardan aql o'rgatib yotdi, er-xotin masalasida. Odamlar bilan muomala qilishdi o'zicha. Bularni hammasini din qilish kerak aslida. Diniy odamlar qilish kerak. Diniy odam degan bir ajratish tabaqa yo'q aslida, tushunish uchun aytayapman. Dini tushungan odamlar qilish kerak buni. Ular aynan shuni aytayapti. Yo'q, bo'ldi, u tugadi bu bosqich. Endi diniy odam qilish shart emas buni. Psixologlar qiladi deydi. Endi shundan ham hozir ajratilmas. Ba'zi musulmonlarga o'zi musulmonsan edi-da, hayotda qiynalib qolsa, tushunmovchiliklarga tushib qolsa, dindan o'shani yechimini izlashni o'rniga psixologdan so'rab o'tiradi. Bu ishing bilan sen mana shu odamlar qo'yayotgan g'oyaga sen ko'mak beryapsan. Uki dindorlik bosqichi tugadi hozir. Biz ilmiy odamlarmiz hozir. Faylasuflardan, psixologlardan so'rashimiz kerak degan odamlarni yo'nalishiga amal qilyapsan. Bu yo dinda yechim yo'q deb o'ylashingdan kelib chiqadi, yoki undan qoniqmasligingdan, yoki uchinchisi bor, o'sha odamlarni topolmaydigan bo'ladi odamlar. Dindan ana shunaqangi muammolarga yechimlarni qo'yib berayotgan, yechimlarni chiqarayotgan odamlarni topish olmaydi. Bu ham bor haqiqat. Bizda hozir mana dinimizda musulmonlarni ichida demoqchiman, ya'ni to'liq psixologlarni o'rnini bosadigan odamlar yo'q. Biznikilar hali paypoqdan ko'tarilmayapti, hali aksari. Paypoqqa mas tortish, tortmaslik,
Shundan o'xshagan ahkomlardan nariga o'tolmaydi. Bu juda ham chuqur ilm talab qiladi odamdan. Dindan psixologiyani chiqarib berishingiz uchun ko'p narsalarni o'qish kerak odam. Dunyoviy deyilgan ilmlardan boxabar bo'lish kerak bo'ladi. Uni dinga bog'lashni bilish kerak bo'ladi. Bizda musulmonlar bu narsalardan esa o'ta hali qoloq tan olish kerak. Mana shu bo'shliqni to'ldirmaskan odamlar dindorlar qolib, mana ular aytgandek faylasufga ketaveradi. Masalan, hozir bitta misolda shunga. Odamlar aqliy siqilishdan tushkunlikka tushib qolib, bir mullani oldiga borsa, mulla nima qiladi? Unga psixologga o'xshab ishlashni o'rniga, unga birdan ruhiy o'qiy boshlaydi, jin tiyib sizga deb. Ana shu narsa keyin mana shu hozirgi sekular toifani dunyoviylardi. Dindorlik zamoni tugagan degan xulosani beradilar. Ha, xo'p, to'g'ri, Qur'on shifo, duolar shifo. Lekin u bir taraflama narsa. Uni ustida ishlash kerak, miyasini fikrini o'qish kerak, nima tushunchalari bor, o'rganish kerak, psixologlar qaytgan ishni qilish kerak. Bunday qilmaydi, faqat birdan jin tiyib o'qishni boshlaydi. Jin tiymagan odamga. Shundan tabiiy mana shunaqa holat vujudga keladi deyapmiz. Diniy odamlarni o'rniga psixologlarni qo'yish kerak deydilar. Va yana keyin ikkinchi bosqich. Shunga binoan diniy qadriyatlar o'rniga, diniy axloqlar o'rniga insoniylik, insonparvarlik degan qadriyatlarni qo'yishimiz kerak. Mana qayerdan kelib chiqqan shunaqangi istilohlar. Ko'p eshitamizki hozir biz. Insoniylik, odamgarchilik yoki bir insonparvarlik degan gaplar. Bular hammamiz eshitib quloqlarimiz o'rganib qolgan narsalar, oddiy bo'lib qolgan, aslida esa mana shu diniy qadriyatlarni o'rniga chiqarilayotgan istilohlar. Bular hammasi ana shu yuqoridagi August Comte'ning fikrlari. Uki aqliy madrasa deyiladi buni, ya'ni aqliy yo'nalish dinni o'rniga. Demak, uning maqsadi August Comte'ning maqsadi har qanday diniy g'aybiy e'tiqodlar yo'q qilish kerak va unga taalluqli bo'lgan axloq va ijtimoiy tartib-nizomlarni ham yo'q qilish kerak. Ular qoloq eski fikrlar voqeiy fikrlar emas. Uning o'rniga biz hozir aqlimizdan o'ylab topib, voqeiy fikrlarni qo'yishimiz kerak. Va foydali fikrlarni deydi. Shunday qilib, mana shu August Comte masihiylik o'rniga ivos qilib, o'zining manhajini aqldan chiqqan fikrini yo'nalishni qo'ymoqchi bo'ldi. Ana shundan dinsiz jamiyatshunoslik ilmi shakllandi. U odamni Avgustni bunaqangi yo'nalishi aslida rivojlanmasdi. Lekin uni yo'nalishini rivojlantirib, nafaqat Yevropaga, balki mana bizni o'zbeklargacha yetib borishiga sabab bo'lgan narsa uning shogirdi, yahudi Durkheim degan kishi. Emil Durkheim. Bu yahudi. Bu ham Talmud aqidasidagi odam. Unga ko'ra aytdik, butun insoniyatni xarob qilish halol ularga. O'zlarini yahudi davlatini tiklash uchun. O'sha odam mana shu yuqoridagi Avgustning shogirdi bu, Emil Durkheim yahudi. Ustozini o'zi butun jamiyat tomonidan rad qilingan fikrini butun dunyoga tarqatib bergan. O'zini u fikri tarqalmasdi aslida uni. August fikrlari yani. Uni fikri, ya'ni Durkheimniki, o'sha ustozining fikrini takomillashtirish bo'ldi. Unga ko'ra jamiyat axloq va insonlar o'rtasidagi qadriyatlarni yaratadi deydi. Ya'ni mana qadr-qimmat, qadriyat, axloq degan narsalar bor-ku. Qanday paydo bo'ladi shu desangiz, uni jamiyat paydo qiladi kelishib. O'shanga ko'ra demak, uni din paydo qiladi deyish yoki osmondan bir ilohiy qonun bo'lib tushadi deyish noto'g'ri. Unga ko'ra odamlar bir zamonlarda axloqsizlik deb o'ylagan narsalarini endi axloq deyish hech qanday yomon emas. Chunki jamiyat o'zi paydo qilib ketaveradi o'zini. Bunda ularga Darwin nazariyasi qo'l keladi. Darwin nazariyasi nimaga asoslangan? Evolyutsiyaga asoslangan, rivojlanishga. Odamzod rivojlangan sari uning axloq haqidagi fikrlari ham rivojlanib boraveradi deydi. Bular aytadiki, odamlarni qarang, axloqsizlashtirish uchun-da. Masalan, zino axloqsizlik deb tushunib qolinishi u o'rta asrlardagi fikr deydi. Uni o'rta asrlarda axloqsizlik deb tushunib qolinishiga asoslar ham bo'lgan deydi. Masalan,
zina ortidan kelib chiqayotgan yomonlik, yoki kasallik ko'payishi zinodan. Valid zino bo'lib nasl-nasablar yo'qolib ketishi deydi. Kim bolasligi noma'lum bo'lib qolish, bunaqa narsalar. Endi hozir biz 21-chi asrda, 20-chi asrda yashayapmiz ekan, bu narsalardan chetlanish mumkin-ku. Kasallikni oldini olish uchun erkak odam nimadir narsalar ishlatishi, ayol nimalardir dorilar ichishi. Modam shunday ekan, endi buni axloqsizlik deyishga hojati yo'q deydi. Aroq ichish ham xuddi shunday. Nima uchun axloqsizlik deyilgan qadimda? Chunki ichadida hamma yoqni yakson qiladi, uradi, tepadi hamma. Endi aytadiki, demak, odamni o'sha darajaga bormaydigan qilib ichish imkoni bor-ku hozir. Gradusini kamaytirib, mas qilish deydi. Shunga ko'ra o'sha ichib to'polon qilmaydigan darajaga borsang va ichib to'polon qilaman desang, qonun senga qarshilik qilib tursa, hamma yoqda politsiya bor masalan. Bo'ldi, buni axloqsizlik deyishga hojat yo'q deydi. Keyin endi mana shundan, demak, odamlarda axloqi ularni rivojlanishiga qarab rivojlanib ketaveradi degan tushuncha chiqadi. Uni qonun bilan boshqa turlar faqat axloq degan. Kim buni natijasida u aytganki, din insonning fitrati emas u. Axloq ham aslida insonning fitrati emas deydi. Bunga ko'ra aslida insonning fitrati axloqsizlik ekan. O'tgan yuqoridagi faylasuflarni misol deganim uchun tushuntirdik, inson aslida yovuz mahluq deb ta'rif qilishdiki odamni. Xullas, mana shu endi qisqacha qilib aytganda Durkheimning Talmudiy da'vosi ilm va bahs bilan uni berkitdi. Ya'ni o'zicha o'zini ilmiy odam, bahschi, tahlilchi, ya'ni inson deb chiqdi-da, o'zini jamiyatshunoslik olimi deb chiqib, asl odamlarga Talmud aqidasida faoliyat olib bordi u. U aqidaki axloqsizlashtirish butun insoniyatni. Bu Durkheimning aqidasi klassik aqida hisoblansa-da, ya'ni bir eskicha fikr hisoblansa-da, lekin hozirgi jamiyatshunoslik ilmida ham katta ta'sir bor haligacha. Shunga amal qilishadi jamiyatshunoslik sohasida, qonunlarda, fikrlarida. Endi 4-chisi kommunistlarning axloq va jamiyatga e'tiboran fikrlari va nazarlari. Ular nima deydi? Ular ham chunki shu dunyoviylarga kiradi-da. Biz iqtisod bo'limida o'tdik. Kommunizm iqtisodga asoslangan. Ya'ni sotsializm iqtisodiga asoslangan. Ularning axloqi ham shundan kelib chiqadi. Kommunistlik bu iqtisod va axloqdan iborat tushunchadir o'zi. Ikkalasi bitta narsa. Bularni fikrlashi ham yuqoridagi Durkheim fikrlashidan farq qilmaydi, chunki Durkheim qanday yahudiy bo'lgan bo'lsa, kommunizm e'tiqodiga asos solgan Marx ham yahudiy bo'lgan. Ularni ikkalasini ham faoliyati oxir-oqibat bitta natijaga olib boradi. Durkheim g'arb davlatlarini axloqsizlashtirish uchun faoliyat olib borgan, Marx bo'lsa sharq davlatlarini axloqsizlashtirish uchun faoliyat olib borgan. Ikkalasi ham yahudiy Talmudiy aqidadagi insonlar bo'lgan. Biri kommunizm iqtisodiga asoslangan bo'lsa dedik, biri kapitalizm iqtisodiga asoslangan. Ammo axloq sohasida natijasi bitta bo'ladi. Har qanaqangi ko'rinish bilan bo'lsin, ummiylarni yakson qilish, ularni rejasi o'sha bo'lgan. Ummiylar kim? Yahud bo'lmaganlar. Shunchidan mana qarang. O'sha dinsizlashgandan keyin Yevropa qanday buzilgan bo'lsa, siyosatida farqi bo'lsa ham, lekin sovetlar ham, ruslar ham xuddi shunday buzilgan va unga qo'shilib biz millatlar ham. Yevropaliklar mana zinoni qanday halollab ketgan, alkashlikni qanday halollab ketgan. Bu axloqsizliklar qanday bo'lsa Yevropada, garchi ular nimasi siyosati Sovet ittifoqidan farqli bo'lsa-da, lekin Sovet ittifoqida ham axloqsizlik xuddi shunaqa bo'lgan. Va bizdagi odamlarda ham ularga tobe ko'rinishdi. Hijoblarni yechish, fahsh munkarni tarqatish hammasi bir xil Yevropadagi. Mana shu dalilki, bu siyosatni olib borganlar hammasi bitta manbaga borib taqalyapti. O'sha
Talmudiy aqidadagi yahudlarga ham. Marks va Durkheim ikkalasiga bo'lib taqilgan. Ularda ikkalasining ham birlashgan nuqtasi jamiyat rivojlanadi degan nuqta. Shunday ekan, unga qo'shilib axloq ham rivojlanadi. Eski zamondagi axloqlarni hozirgi zamonga talqin qilish bu qoloqlik deydi ular. Mana shundan hali odamga kelib chiqadi endi hijobni qoloqlik deydigan. Chunki eski zamondagi u fikr axloq degan narsa ular. Hozirgi zamonda emas. Keyin ikkalasida yana birlashgan joyi Darwin nazariyasida. Uki inson hayvondan paydo bo'lgan nazariya degan nazariyada birlashadi bular. Modam inson hayvon ekan, ijtimoiy hayvon ekan u. Yoki iqtisodiy hayvon, shunaqa narsalarni tushunib qolgan hayvon ya'ni. Shunga ko'ra uni ijtimoiy hayvon bo'lgandan keyin hayvonning hirslarini baribir yo'qotishga harakat qilmaslik kerak. Hayvon u baribir. Qo'shilish, yeyish, ichish, shunaqa narsalarni yo'qotib bo'lmaydi. Iqtisodiy hayvon degani bo'lsa, pul topish uchun ham endi axloqida, halolida, haromida degan narsalarni yig'ishtirish kerak deydi. Mana shu iqtisodiy hayvonlik. Hayvonlarga qarasangiz shunaqa-ku, yeyish uchun ularda mumkin-mumkin emas, birovni haqqi degan gap yo'q, yeb ketaveradi oldin chiqadi. Inson ham shunaqa bo'ladi. Iqtisodiy hayvonlik degani ana shu. Demak, Darwin nazariyasida ikkalasi bular birlashdi. Buning sababi Darwin nazariyasi yahudiylar insonlikka qarshi qo'llagan eng o'tkir qilich. Odamzotni yo'qotish uchun kereklik nazariya ularga. Endi axloq iqtisoddan kelib chiqar ekan deymiz. Iqtisod odamlarning axloqiga ta'sir qiladi. Ularning axloqliligi yoki axloqsizligi. Mana bitta misoli, masalan, qashshoq mintaqalarda axloqsizlik ko'payib ketadi. Odamlar qashshoqlashgan sari o'g'irlik, birovni haqqidan qo'rqmaslik, ochko'zlik, ana shunaqa axloqsizlik, baxillik hammasi kelib chiqaveradi. Biz aytdik, bu kommunizm Sovet ittifoqi iqtisodga asoslanganmi? Ana shunga binoan, demak, axloqda ham o'sha kommunistlikka asoslangan bo'ladi. Ikkalasi bitta narsa ekan. Kommunistlar aytadiki, hamma bosqichning o'zining axloqi bo'lgan deydi. Xuddi shuningdek, hamma muhitning o'zining axloqi bor. Bir zamondagi axloqni boshqa zamonga talqin qilish noto'g'ri bo'lganidek, eskirdi-ku. Bir muhitdagi axloqni boshqa muhitga ham talqin qilish noto'g'ri deydi. Mana shundan hijob arablarni kiyimi degan gap kelib chiqqan keyin. Bir muhitdagi axloqni boshqa muhitga talqin qilmaydi deyapti-ku bular. Hozir aytayapti maktablarda, universitetlarda. Nima emish? Arablar seni zarchoponingni kiygani yo'q-ku deyapti. Xo'p, ikkinchi bosqichga qarang. Shuning uchun nima qilishimiz kerak ekan? Nimaga biz arablar bilan o'rashimiz kerak ekan? Ana shular kommunistlar deyiladi. Hammaning o'zini axloqi bor deydi ular. Ular yahudlardan kelib chiqqan nazariyani ko'tarib yurgan odamlar ular. Ular aytadiki, insonlar o'rtasida mushtarak axloq degan gap yo'q deydi. Ya'ni hammaga bir xil qo'llaniladi degan. Mushtarak axloq yo'q, hammaning o'zicha tasavvuri. Bizda axloqsizlik sanalgan narsalar kimdadir o'z zarari yo'q. Endi shuni bir narsaga tanbih bersimiz kerak. Urf odatga qaytlangan axloqlar bo'lsa, islom dem shunday deydi rostdan. Uni kimdir tatbiq qilsa mumkin, kimdir tatbiq qilmasa unga zarari yo'q. Nima degani bu? Ya'ni urf odatga taalluqli axloqlar degani, misol uchun bizning o'zbekchilikda odam dasturxon boshida o'tirganda o'ziga yarasha bir odob axloqlar bor qarasiz. O'shanaqa narsalar arablarda yo'q. Mana shu sohada hech kim buni bitta millatni axloqini boshqa millatga qo'llab o'sha amal qilmayotgan bo'lsa, ularni axloqiga buni axloqsizlikka chiqarishga haqqi yo'q haqiqatda. Masalan, biz o'zbekchilikda ovqat yesa shu dasturxon boshida o'tirganda kattalar boshlaydi yoki ovqatga qo'lingni siltama deydi, bunga o'xshagan narsalar. Arablarga qarasangiz e'tiborsiz narsa. Unga siz endi axloqsizlikka chiqara olmaysiz, ularda urf odat shunaqa. Garchi ba'zi narsalarni to'g'rilash kerak bo'lsa ham, odobsizlikni ham shar'an, lekin baribir urf odat bor. Ammo lekin ba'zi narsalar borki, unda axloq millatlardan millatlarga qarab o'zgarmaydi. Masalan, zino haromligi bu ham axloq. O'g'irlik, birovning mulkiga tajovuz haromligi bu ham axloq.
odamga tajovuz qilish, o'ldirish, axloq bu narsalar millatdan millatga farq qilmaydi. Biror hozir ana shuni umumiylashtirib olib xato qilyapti. Hech qachon mushtarak axloq yo'q insoniyat o'rtasida deydi. Biz nima demaymiz? Bor mushtarak axloq. Uzunmatda hammaning o'ziga xos axloq ham bor. Ularda endi bu gazagiga dori bo'lgan narsa bu fikrini o'zlarcha ma'qullashligiga asoslari. Odamzodni e'tiqodi turli tumanligi. Masalan, ular aytibdiki, bir masihiylikni olib qarasang deydi. Agar aytaylik, sen Yevropada masihiylikni axloq tarzida qo'ymoqchisan. Qaysi bir masihiylikni axloqini qo'yasan deydi. Katoliklarniki nima? Protestantniki nima? Arsizokistnikimi? Qaysi birinikini qo'yasan deydi. Masihiylarda o'zining ichida shuncha ixtilof bor. Endi uning yonida musulmonlar bor. Sunniylikni axloqini diniy axloq deb sen qonun qilib o'rnatasanmi? Shiiylikdikimi? Qaysi birinikini? Sufiylikniki nima? Takfiriylikniki nima deydi? Vahobiyniki nima? Salafiyniki nima? Qaysi birinikini? Bularning firqalarining tugamaydi-ku. Ana shuning uchun ham nima qilish kerak? Bir muhitda yashayotgan odamlar qaysiga amal qilib yurgan bo'lsa, o'shani qo'yish kerak bo'ldi. Uni kuni bunikiga olib kelib bitta axloq degan nizomni chiqarmaslik kerak deydi. Biz aytamizki, botil narsa botil bo'lib chiqib qolsa, unga qo'yib qo'yish kerak degan gap chiqyapti-ku bundan. Botil narsalarni yo'qotilinsa, o'sha e'tiqodlarmi, tushunchalarmi, haq bo'lgan e'tiqod o'rnatiladi. O'sha bilan keyin hammasi odamlar bo'ysunadi unga. Axloq ham o'shanchiga kiradi keyin. Keyin bu gaplarda o'zi e'tiqodlarda hozir gapiryapti-da bular. E'tiqodlarda bu ixtilof, lekin axloqlarda ko'p ixtilof qilmaydi bu narsalar. Sunnilikda o'ziga xos axloqi, shiiylikda o'ziga xos axloqi degan gap o'zi deyarli yo'q narsa bu. Yoki xavorijlik axloqi yoki bu yerda murjiylik axloqi degan gap yo'q. E'tiqod ular o'zgarayotgan jihat. Axloqda bir xil deyarli narsa bu. Endi 5-chi yo'nalish. Biz 6 yo'nalish bor hozirdik. U dindan ajratilgandan keyin axloqdagi yo'nalishlardir. Shuni 5-inchisiga keldik. Uzviylik yo'nalishi va manfaat ustiga quriladigan yo'nalish. Nima degani uzviylik yo'nalishi degani? Yana o'sha jamiyat sohasidagi, axloq sohasidagi bir nazariyalardan biri Herbert Spencer degan bir faylasuf tomonidan chiqarilgan nazariya bor. Unga ko'ra davlat tirik organizmdek narsa deydi u. Uzviylik nazariyasi degani shu. Uzv degani o'zi a'zodan olinyapti. Ya'ni masalan bir a'zoni qarasangiz, miya bor. Miyani qarorlarini yetkazib beradigan asab tolalari bor. Uni ijro qiladigan quloq bor. Til, ko'z, quloq va hokazo. Inson a'zosi mana shunaqa narsalardan tashkil topadi, to'g'rimi? U aytadiki, uzviylik nazariyasi sohiblari, Herbert Spencer, o'shunga o'xshagan boshqalar, davlat ham mana shunaqangi tirik bir organizmdek narsa deydi. Uning miyasi boshlig'ida turgan, tepada turgan prezident, yonidagi maslahatchilar, ijro bo'linmalar uni qo'loyog'i deydi. Vazirlar uni yetkazib beruvchi asab tolalaridek narsa deydi. Ko'z quloqlar xavfsizlik bo'linmalari deydi. Til axborot bo'linmalari deydi. Davlatni bitta odam deydi xullas ular. Inson bir organizmi butun ham jins a'zolardan bir hamnafas bo'lib ishlaydigan a'zolardan tashkil topganidek, davlat ham mana shunaqangi hamnafas bo'lib yashaydigan, faoliyat olib boradigan bir a'zolardan iborat. Mana shu uzviylik nazariyasi. Endi buni bizda axloqqa, axloq mavzusiga daxli. Modam shunday ekan, ana o'sha a'zolar o'zi to'g'ri deb topgan narsa to'g'ri bo'ladi, noto'g'ri deb topgan narsa noto'g'ri bo'ladi ularning fikri bo'yicha. O'z a'zolar bildiradi noto'g'rilik bo'lsa. Misol uchun insonni bir joyda bir a'zosida ishkal chiqsa, birdaniga o'zi boshqa a'zolar bildiradi-ku, miya o'zi birdan faoliyat boshlaydi, isitma chiqaradi butun jasadda. Noto'g'ri bo'lyapti qanday deb faoliyat deydi-da miya. U aytadiki, jamiyat o'zi hal qiladi shunaqa deydi. Nima narsani noto'g'riligini, nima narsani to'g'riligini. Modamiki jamiyat bir narsaga noto'g'ri deb hukm qo'yaptimi? Xuddiki odam miyasi noto'g'ri bir faoliyat bor jasadda deb hukm qo'ygandek bo'ladi bu. Keyin boshqalar unga noto'g'ri deyishga majbur, unga kurashish kerak. Ana shunday qilib keyin bular mana
Hozir siz musulmon tarzida bir narsada axloqsizlik desangiz, sizga kurashishni halollab oladi. Chunki siz xuddiki jamiyatga kirib qolgan virusdek bo'lasiz. Jasad uni chiqarib tashlash uchun kurashish kerak-ku. Jamiyatdan kurashish kerak sizga o'xshagan odamlarga deydi. Tashqaridan kelib qolgan virussiz siz. Sen qanaqa jamiyatda yashayotganingni o'zing bilib ol deb birdan yana shunaqa gaplar boshlanadi. Keyin naf'ilik nazariyasi ham Bentham, Adam Smith tomonidan ishlab chiqilgan nazariya bular hammasi. Naf'ilik nazariyasi degani shu jamiyatga nima naf bo'lsa, o'sha narsa axloq. Aytdik-ku mana aroq zavodi, vino zavodlarini ishlab chiqarish ham jamiyat cho'ntagiga foydami deydi, ha. Axloq shu. Nima narsa naf bo'lsa, naf'ilik nazariyasi shu. O'sha axloq. Nima narsadan naf yo'q bo'lsa, axloqsizlik. Bularni nazarda endi bugun siz mana hijob kiyib yurishingizdan bir tinlik naf yo'qmi? Axloqsizsiz siz. Axloqsiz. Ha, soqol qo'yib yurishingizdan bir tinlik naf yo'qmi? Ixtilof chiqaryapsizmi? Demak, soqol qo'ysangiz axloqsizsiz. Mana shunaqangi fikrlar paydo bo'ladi. Ana shundan musulmonlardan nima naf bor degan nazarlar kelib chiqyapti endi. Namozxondan nima naf bor bunaqa narsalar? Hamma yerda masjid madrasa ochuvchidan nima naf bor? Undagi bir o'quv yurtlari boshqa narsa ochsang bo'lmaydimi deydi. Hamma narsani shu foydalardan ustiga quradi keyin. Endi biz sodda tilda qisqacha tushuntiryapmiz. Kim xohlasa bularni o'zi o'rgansa bo'ladi. Bizga hozir tegishli emas tafsilot. Har xil misollarni keltirdilar. Ularni tashlab ketyapmiz. Endi oxirgi mavzu 6-chisi shu bilan yakunlaymiz mavzuni. Psixologik tadqiqot yo'nalishi axloq sohasida. Bu nima degani? Axloqni psixologik tadqiqotlar bilan aniqlash. Odamlarni bunday o'rganib, tahlil qilib, shundan axloqini belgilashadi. Bu eng zamonaviy ilmlardan, hozirgi zamonda chiqqan psixologiya ilmi ya'ni. Shuning uchun ham eng dindan uzilgan ilmlardan bu. Chunki o'zi din, ilm fan dindan uzilgandan keyin dinga aloqasi bor ilmlarni ham dindan uzib tashlashdi-ku. Endi mana bu ilm bo'lsa psixologiya ilmi. O'zi u oxirgi asrlarda kelib chiqdi, shuning uchun ham batamom dindan alohida bir faoliyat bo'lib qolgan psixologiya. Ularda asosiy ikkita yo'nalishi bor. Birinchisi suluki madrasa yo'nalishi. Bu degani behaviorizm, ya'ni xulq tabiatni inson psixologiyasiga bog'liqligini o'rganadigan yo'nalish. Bu nima degani? Buni asosi behaviorizmni. Unga ko'ra inson hayvon va modda degan qaror bor, asosi shunga asoslanadi. Darvin nazariyasiga ko'ra. Shundan keyin ular hayvonlarni psixologiyasini, ularni bir yurish-turishini o'rganadida, keyin o'shani qonunlarini insonda tatbiq qiladi. Inson hayvonda chunki. Xuddiki mana hozir dori-darmon sohasida ham bir dorini birinchi insonga eng yaqin mahluqlarda qo'llab ko'rishadi-ku. Sichqonda, maymunda va hokazo. Keyin foyda bersa, insonga ham foyda beramikan deb, keyin insonda qo'llab ko'radi. Ana shuni axloq sohasida ham tatbiq qiladi ular. Behaviorizm degani shu. Ya'ni bir axloqlarni hayvonda tatbiq qiladida, hayvonda ko'radida foydami, zararmi? Agar hayvonlarda o'sha axloq foyda bo'lsa, inson ham ana shunaqa axloq bilan axloqlanish kerak. Agar hayvonda bunday zarar bo'lsa, yomon narsa bo'lsa hayvonda u, yo insonda ham yomon bo'ladi. Endi qarang siz. Hayvonot olamida misol uchun zebralarni ko'rsangiz, bitta fil bor. Zebralar o'zlarini yosh bolalarini erkaklari o'ldiradi. Jilovlanmagan Afrika hayotini ko'ring. Ko'p uni tasvirlari. Yosh zebrachalarni mayib majruh qilib shirlarga, timsohlarga erkak zebralar tashib ketadi. Nima bunday qiladi deganda ko'p tahlil bor. Eng mashhur nazariya ular aytadiki, katta bo'lib chunki mana zebracha birinchidan ana ayol zebraga erkaklarga raqobatchi bo'ladi. Bu jinsiy raqobat ya'ni. Ikkinchidan luqmasiga sherik bo'ladi erkak zebralar. Bu ozuqaviy raqobat. Uchinchidan yosh zebraga tajovuz qilish uchun uni o'lja tarzida qo'lga kiritish osonroq-ku. Yirtqichlar ko'proq hamla qiladi. U seni deb balo kelyapti degan haligi munofiqlar nazariyasiga o'xshaydi bu zebran katta zebran nazariyasi. Ana shuning uchun o'shani deb yirtqichlar bizga hujum qilmasin deb yosh zebrani o'zi majruh qilib yob-yog'ini sindirib yirtqichlarga tashib ketadi.
bizni tinch qo'yishning evaziga deydi. Hal muhim shu qiliq bor zebralarda. Kichkina zebrani oyoq qo'lini sindirib, bo'ynini sindirib majruh qilib tashlab ketadi. Onasi ham shunisi qilmaydi. Erkak zebralar shuna qiladi. Endi bu nazariya bo'yicha deyapman endi, shu behaviorizm nazariyasi bo'yicha. O'shani ham biz inson o'rganishimiz kerakmi endi? Bolalarimizni sindirib tashlab ketishimiz kerakmi? Qilyapti ham mana shuni. Ko'ryapsiz bugun g'arbda tug'yapti-da, zodan boshqadan joniga tegandan keyin musorga tashlab ketyapti yashikka olib. Qurbon qilish kerak bo'lsa, o'zini emas, bolasini qurbon qilyapti. Xuddi ana shu zebrani filmni qo'llayapti endi. Yoki zinoni qiladi-da, maishatni qiladi-da, endi sharmanda bo'lmaslik uchun borib bolani bechorani bachadondan qiyib-qiyib oldirib tashlaydi. Ortiqcha narsa deb biladi o'ziga. Ana shu hayvonga bog'lab o'rganish insonni. Bu juda ham yomon odamlarni bir odamligini o'zi yo'qotib olishga olib keladigan narsa. Bu ham asl sababi o'sha yahudlar Talmud aqidasiga borib taqaladi. Ularga shu kerak. Odamzotni odamligini yo'qotib, uni hayvonga tenglashtirib, qaddasizlashtirish kerak-da, o'ldirib yuborsa ham, yo'q qilsa ham, naslini quritib yuborsa ham farqi yo'q. Bu o'sha Darwin nazariyasiga iymondan kelib chiqyapti. Ularda ruh degan narsa yo'q. İnsanın bir ruhi olami, ruhi qadriyat yo'q unaqa narsa. Va aqli mustaqillikni ham inkor qiladilar. Ya'ni insonning aqli mustaqil biladi degan narsani hayvondek, hayvondan sal aqlli inson deydi faqat. Ularda bor iymoni jasadga. Va jasad nimani talab qilsa qilish kerak. Bunda xulq qolmaydi endi bu. Hayvondekda ya'ni. Va insonni o'zidan bashar tarzida sodir bo'layotgan har qanday fe'li uni shartli refleks deydi. Shartli refleks degani tabiiy jarayon degani. O'z-o'zidan kelib chiqyapti. Misol uchun bir odam sizni kelib shunday qo'rqitdi. Sakrab tushasizmi? Ana shu nima degani shartli refleks degani. Siz uni ixtiyorsiz qilasiz. Bir odam sizni urdi. Birdaniga sakrab tushasiz yoki jahliz chiqadi urgan zahoti. Birdan ana shu jahliz chiqishini shartli refleks deyiladi. Ya'ni o'zidan sodir bo'ladi u. Siz uni qilmaysiz. Buni aytadiki, axloq ham ana shunaqa narsa. U axloq degan narsani shakllantirish, rivojlantirish, amal qilish, u uchun odam o'zini qiynab yotishi kerak emas. U axloq shartli refleks. O'z-o'zidan sodir bo'laveradi odamda. Demak, odamdan nima sodir bo'lsa, o'sha axloq. Uni hech qanday jilovi, tarbiyasi bo'lmasligi kerak. Ularda fikri bo'yicha insonning aqli, ongi ikkinchi darajalik narsa. Nima birinchi darajalik narsa insonda desangiz, insonning moddasi birinchi darajalik narsa, jasadi deydi. O'shaning ehtiyojlarini qondirish, o'shaning talablariga javob qilish birinchi darajalik narsa. Aql bilan boshqarmaslik kerak bo'ladi. Aql ikkinchi darajalik narsa. Endi hozir inson asabini faoliyatini o'rganish rivojlanib ketdi juda ham. Har xil mexanizmlar urib o'rnatib odamning miya faoliyatini o'rganishyapti. Va shundan haqiqatdan ko'p narsalarda miya o'zi nima? Aql qanday ishlaydi deganda shunday bir natija paydo bo'lyaptiki, aql ishlashi o'zi shunaqangi refleksga asoslanar ekan. Bu shartli refleks deb aytishadi. Inkor qilib bo'lmaydi buni. Lekin ular shuni aqlga bog'layapti. Xususan Lenin shunday qilgan mana. Lenin aytadiki, insonning hayoti nima desa, hayotida sodir bo'layotgan hamma fe'llari o'sha insonning tabiatidagi refleksidan kelib chiqadigan narsa u deb talqin qilgan. Xuddiki mana jahliz chiqsa, birozda ursa jahliz chiqadi. Och qolsangiz ovqatingiz keladi. Shartli refleksiyalar, ana shunaqa axloq degan narsalar hammasi shuni ustiga quriladi. Moddiylikda xullas bu tarbiya, ruhiy degan narsa umuman ehtiyoji yo'qlarda. His tuyg'u degan narsa tashqi olam bilan shu insonning miyasini bog'lash uchun kerak faqat. Boshqa narsaga ehtiyoji yo'q. Keyin bu narsalarni yanada tasdiqlab Pavlov degani chiqdi. Mekanizm qonuni, mexanizm qonuni insonning asabi bilan a'zolar o'rtasida ishlashligida shu narsalarni tahlil qilib chiqdi u. Endi natija shunday bo'ldiki, bu odamni nazariyalaridan, ya'ni Pavlovni. U natijasida aytadiki, Pavlov va Freud ikkalasi asrdosh bo'lgan ikkalasi ham ular yahudiylikdan kelib chiqadi natijalari. Ikkalasi ham chunki yahudiy.
ular ilmiy manhajidan ko'ra yahudiylik g'oyalarini tatbiq qilishadi bu nazariyalar bilan. Ya'ni ilmiy tadqiqot emas deb. Shuni o'z navbatda aytuvchimiz ham keldi, ya'ni odamlar ko'pincha ilmiy tadqiqotlar hozir isbotladi deb gapiradi-ku, mana shu narsaga urg'u beryapti. İlmiy tadqiqot isbotlamaydi ko'pincha. Mana shunaqangi yahudiylar o'zlarini g'oyalarini tadqiq qiladi. Tatbiq qiladi odamlarga. Maqsadlari ularni bu g'oyalarni chiqarishdan. Odamlarni ifloslashtirish, axloqsizlashtirish, inson bashariyat jinsini qasddan o'zlaridan boshqasini yo'qotish maqsadlari shu edi. Bu o'sha o'zgartirilgan Tavrotlarida ularda, ya'ni o'sha Talmuddagi nazariyalar. Endi mana shu yerda ikkinchi bosqichga o'tyapti. Hozir biz yuqorida aytgandik-ku, axloqqa tegishlik psixologiya ikki bosqichdan iborat. Birinchisi behaviorizm, ikkinchisi psixoanalizm. Nafsiy tahlildan kelib chiqqan yo'nalish bu axloqqa nisbatan. Buni mana shu Freud va Baflov shu ikkalasi ikkita yahudiy asoschisi bunaqa nazariyalar. Shulardan bir Freud aytadiki, inson nafsini shu tahlil qilib u uqdatu u deb degan nazariyani chiqardi. Arab tilidagi istidoq bu endi hozirgi lotin tilida Edip kompleksi deyiladi. Freud o'ylab topgan nazariya bu. U nima edi Edip kompleksi? Freud aytadiki, shuni bayon qilib, yosh bolada o'sish davrida onasiga bo'lgan muhabbat va otasiga bo'lgan muhabbatni shakllanishi deydi. Edip kompleksi degani shu. Buni to'liq kim istasa o'zi o'rgansa bo'ladi, shunaqangi nom bilan yozsa chiqadi. Insonni jinsga bo'lgan muhabbati ota-onasiga bo'lgan muhabbatidan shakllanadi degan nazariya. Bu hozir juda ham yomon natijaga olib boradi. Biz shuning uchun o'rganyapmiz buni. Hozirgi mana bachavozlar, erkak erkak bilan qo'shilishi, ayol ayol bilan ana shunaqa narsalar qaydan kelib chiqdi desa, mana shu odamlarda shu fikrlardan kelib chiqqan Edip kompleksi degan. U aytadiki, yosh bola tug'ilganda onasini ko'kragini nimaga yaxshi ko'radi? Biz aytamizki, chunki ustimgandan deymiz. Odamga o'xshab shunday gapiramiz, to'g'rimi? Aqli bor odam har qanday shunday deydi, musulmon bo'lmasa ham. U aytadiki, Freud asli chaqaloq onasini ko'kragini yaxshi ko'rishi shahvoniy muhabbat deydi. Shahvoniy muhabbat. Endi o'sha bola shakllanish zamonida agar o'sha muhabbat davom etaversa, masalan, qiz bolada onasini ko'kragini yaxshi ko'rishi davom etaversa, bu borib-borib keyin o'sha o'z jinsiga muhabbat qo'yadigan farzand bo'lib yetib chiqadi. Qiz qizga muhabbat qo'yadi deydi. Va ba'zan farzand otasini qattiq yaxshi ko'radi-da, keyin otasiga o'z jinsidan bo'lgan o'g'il bola bo'lsa, erkakka muhabbat qo'yadi deydi. Otamga muhabbat qo'yibman deb erkakka muhabbat qo'yadi. Uni o'sha ikkalasini shaxsiyatini birini o'ziga oladi deydi. O'g'il bola bo'lsa, agar haqiqiy o'g'il bola bo'lib katta bo'lsa, otasining shaxsiyatini oladi. Qiz bola haqiqiy qiz bola bo'lib katta bo'lsa, onasining shaxsiyatini oladi. Ba'zan aksi bo'ladi deydi. O'g'il bola onasining shaxsiyatini oladi-da, u kim bo'ladiki, gay bo'ladi. Yoki qiz bola onasini ayolcha shaxsiyatini yoki otasini erkakcha shaxsiyatini oladi. Otasidan erkakcha shaxsiyatni olsa, yigit yadi. Onasidan ayolcha shaxsiyat olsa agar ayolga muhabbat qo'yadi keyin deydi. Ana shunaqangi nazariya bu Edip kompleksi degan shunga o'xshash bir qissa qilib tushuntirganlar. Keyin ba'zan shunaqangi bir tuyg'u paydo bo'ladi. Onaga qattiq muhabbat qo'ysa, otadan xalos bo'lish tuyg'usi. Ya'ni go'yoki onaga yetishiga u farzand ota to'sqinlik qilyapti, shuning uchun otani o'ldirish kerak degan tushuncha paydo bo'ladi. Endi buni maqsadi bu gaplarni hozir uzoqdan olib kelgan insonlarda u aytadiki, qadimda inson hayvondan paydo bo'lgan degandan keyin shunaqa nazariyani qo'yib oldik ular. Hayvonlarda qarasangiz, mana yuqorida aytgan zebralar hayotida o'zini bolasini ba'zan o'ldiradi. Nima uchun? Ertaga kattarib xotiniga sherik bo'lmasligi uchun. Keyin kattargandan keyin ko'rasiz, o'sha bola kichkina zebra haqiqatdan. U o'zini dadasini xotinlarga ham qo'shib ketaveradi.
Uşu üçün kini uzun dedesini hem öldürür uğradı hem kişkin zibreyim. Uşadı uşa bilen. Başka hayvanlar diye kutu şuna kan. Uş kanununu aladı da fribit. İnsanı tarihi ki kulluydu. Kaçanlardır bir insan onasını katlı yaşı kurgenden şu derecede yaşı kurgen ki çakaloğlu gideki onanın kukureyi bugün muhabbeti o cinsi muhabbetke eylengen deydi. Kiyin insan onası ki kuşulmakçı bugün deydi. Bunga kim to'sqinlik qilgan insonga? Otasi to'sqinlik qilgan. Keyin inson otasini o'ldirgan deydi. Xuddiki hayvonlar bir-birini o'ldirayotgandek. Ana shundan keyin ba'zan xijolat bo'lgan ba'zilar, "Ey, otamni o'ldirib qo'ydim" debdi. Otaga bo'lgan muhabbat paydo bo'lgan deydi. Ya'ni otaga bo'lgan hurmat degan narsani chiqargan odamlar. Otani hurmat qilish kerak degan axloq ana shundan paydo bo'lgan. O'ldirib qo'ygan otasini onasiga yetish uchun deydi. Va ba'zan inson o'zining opasiga, singlisiga shunaqa qo'shilib qo'ygan. Keyin ana shuni oldini olish uchun opaga bo'lgan hurmat, singilga bo'lgan, akaga bo'lgan, ukaga bo'lgan hurmat degan gaplarni chiqarishgan. Bu odamning fikri bo'yicha har qanday axloq jinsga borib taqalyapti xullas. O'shandan shakllangan. Demak, bunga ko'ra modamiki bizda endi o'shanaqangi bir kimdir otasiga, onasiga yoki opa-singlisiga tajovuz qilib qo'yishlik yo'q bo'lsa, ota-onani hurmati, aka-singilni hurmati degan narsalarga ehtiyojimiz ham yo'q degan natijani chiqarib beradi sizga. Tushunish kerak hozir bu nazariyasidan bizga. Mana shu axloqdagi sekularizm deydi. U aka hurmati, singil hurmati degan gaplar bir-biriga qo'shilib qo'ymasligi uchun kerak bo'lgan. Endi modam unday qilmaydimi, boshqa ularda ehtirom aka singil o'rtasida bo'lmasligi kerak. Undan ortiq narsa yo'q uning o'rtasida deydi. Shuni aytayapti, ba'zi bolalarda ikki jinslilikni ko'rasan deyapti. Ham qizga ayolga nisbatan, ham erkakga nisbatan jinsi moyil bo'ladi ularda. Ular otasiga ham, onasiga ham bir xil shahvoniy hirsda katta bo'lsa shunday bo'ladi deyapti. Ota onaga bo'lgan muhabbatni qarang. Shahvoniy muhabbatga aylantirib tashlayapti. Ana buni mana nazariyasida jinsiy hayot insonda balog'atga yetganda boshlanmaydi ekan. U inson tug'ilgandanoq boshlanar ekan o'zi. Bunga dalil deyapti. Inson tug'ilgandayoq jinsiy a'zolarga intilishi, masalan, ko'krakka deyapti. Jinsiy a'zo unga intiladimi tug'ilgan zahoti? Keyin chaqaloqlarda qarasang ham o'sha asbobini o'ynab o'tiradi-ku deyapti. Yosh bolalar masalan. Yoki qiz bolalarda ham qarasang ana shu dalilki deydi, inson balog'atga yetganda jins unda paydo bo'lmaydi. Tug'ilganda yo'q jinsga o'zi ishtiyoq bor insonda deydi. Shunga binoan onaga bo'lgan muhabbat asli jinsiy muhabbat deydi. Uni odamzod uyalgandan endi odoblashtirib, uni axloqlashtirgan deydi. Uyatku endi onaga bo'lgan muhabbat jinsiy muhabbat deyish. Shuning uchun uni qadriyatlashtirgan deydi. Asli u onaga bo'lgan muhabbati onani ko'krakni yaxshi ko'radi deydi. Onani o'sha jinsiy a'zosidan tushgani uchun o'sha jinsiy a'zosini yaxshi ko'radi aslida u deydi. Bu gaplar aslida aytishga ham uyalanadigan gap, lekin ana shu hozirgi g'arbda tatbiq qilinayotgan axloq. Onani qadri yo'q, opani qadri yo'q. Qo'shilishi ham mumkin kerak bo'lsa onasi bilan ham, opasi bilan ham. Uylanishi ham mumkin o'zini onasiga. Mana qarasangiz, hozir mana shu aytilayotgan odamlar Fransiyadan chiqqan odamlar. Fransiyaning prezidentining o'zi ham shunaqa-ku. O'zini onasidagi ayolga o'qituvchisi, murabbiysimi kimmi, o'shanga uylanib olgan. Ular ana shunday deyapti-da hozir mana shu nazariyalardan kelib chiqqan odamlar ular. Bu qadriyat degan gaplar vaqtincha narsa bu. Aslida ham bu narsani kalavasini uchuvchi jinsga borib taqaladi deydi. Keyin mana shu nazariyasini Freud inson hayvon degach hayvon olamidan misol qilib aytadi qarang. Yani yuqoridagi yo'nalish tatbiq qilinyapti. Hayvonda ko'rilgan e'tiqod, axloq, e'tiqod demak axloq yani. Insonga ham tatbiq qilinyapti. Inson e'tiqodida mahramlarga uylanish mumkin emas degan nazariya, bu axloqsizlik degan gap qayerdan kelib chiqqan? Nima qilibdi aslida mahramga uylansa? Opasi bilan, singlisi bilan, onasi bilan qo'shilsa, ota qizi bilan qo'shilsa nima qilibdi? Bu nimasi yomon? Axloqsizlik deb qayerdan kelib chiqqan degan savolga javob berib aytibdiki, odamlar ko'rgan avvallar farzandlarni o'sha onasiga teginishiga otalar to'sqinlik qilgan debdi. Keyin farzandlar
onasiga yetish uchun otasini o'ldirgan. Keyin bu ishlarga nadomat qilishgan. Shundan keyin endi o'lib qolgan otalarini islab yurish uchun ota muqaddas degan axloqni chiqarishgan. Ana shundan insoniyat otaga sig'inishi kelib chiqdi deyapti. O'zi ota muqaddas narsa emas. Keyin bu hayvon olamida ham xuddi shunaqangi nazariyalarini keltiryapti. Ya'ni hayvon yuqorida aytganimiz. Kichkina hayvonlar katta bo'ladi, keyin o'zini otasi bilan urushib yotadi, onasiga qo'shilish uchun. Xuddi shunaqa jarayon bu. İkincisi, mahramlarga uylanishdagi, ya'ni opa-singillarga uylanish yoki ularga teginish haromligi aqidasi ham qayerdan kelib chiqqan? Aytadiki, endi uni bu fikr bo'yicha deyapti. Farzandlar ko'rgan ular farzandlar o'zaro o'rtasida opa-singilga, onaga yetish uchun urushgan. Keyin ana shu urushni to'xtatish uchun bir qaror qabul qilishgan. Keyinlar shu onaga, opaga emas boshqalarga teginaylik, shunda bir o'zimizga taqiq qilib olaylik, shunda urush chiqmaydi o'rtamizda degan qarorga kelgan insoniyat. Shundan opa-singil harom, ona harom degan tushuncha kelib chiqqan. Aslida esa bular odamzod shu opa-singilisiga talashmasligi uchun kelib chiqqan axloq xolos deb. Endi bunga ko'ra qarang. Agar hozir bir oilada bir 3ta qiz bo'lsa, 3ta o'g'il bo'lsa, urushmay, talashmay o'g'illar qizlar deb bo'lib olsa bo'lar ekan. Hech axloqsiz deymiz bu. Yoki bir 3ta o'g'il bo'lsa, dadasi bilan kelishib olishsa, onasiga qo'shilib yurursa bo'lar ekan. Nimaga? Chunki ona qadriyati, ota qadriyati, aka-singil qadriyati jinsiy nizoni yechish uchun keltirib chiqarilgan deyapti. Modam nizolashmaysanmi? Bo'laveradi. Kelishib qilsang hammasini. Degan tushuncha kelib chiqdi. Hozir bu Frevet Yahudiyning bu nazariyalarini o'rganishimizdan maqsadim shu edi. Hammasi shu ishkallar qayerdan chiqdi hozir qarang. Axloqni dindan ayirishdan chiqyapti. G'arb hozir mana shunaqa hayotda yashayapti. Ulardan shunaqa kelishsangiz, demokratiya deydi, mumkin. Singlingizga ham uylanavering kerak bo'lsa. Onasiga ham uylanaversin, o'qituvchisiga ham uylanaversin, kimga bo'lsa. Ha, o'qituvchi mayli, bevaqt. Hammasi mana shu nazariyalardan kelib chiqyapti. Keyin aytadiki, qolgan mahramlarni harom deyish ham shundan kelib chiqdi deydi. Masalan, xolalar ammalarga uylanish harom degan tushuncha. Odamlar urushib ketganimiz, jiyanlar ammaga uylanaman, xolaga uylanaman deb. Keyin shundan keyin kelishib olishganimiz, qo'yilish ammaga ham xolaga ham uylanmaylik deb. Endi bular bu nazariyasiga bir tasdiqdek qilib o'zlaricha aytadiki, masalan, diniy manbalarga qarasang ham hozir sen harom deyotgan mahramlaring bir paytlar halol bo'lgan deydi. Masalan, bizda hozir shariat Muhammadiyada sallallohu alayhi vasallam bir ayol o'lgandan keyin, mana xotinim bo'lsa, mana xotinini o'lsa yoki taloq qilsam, keyin nima bo'ladi? Uni opasi yoki singlisiga uylanishim halol, to'g'rimi? Shariat Muhammadiyada shunaqa. Ammo nasroniylikda ancha harom bo'lgan. Bir odamni xotini o'lsa ham yoki taloq qilsa ham uni opa-singlisiga uylanmagan, mahramdek gap bo'lgan. Ko'rdingmi deydi. Demak, odamzod din va axloq odamzodni rivojlanishiga qarab rivojlanyapti. Bu degani aslida dinni odamzod chiqaryapti, u tepadan tushmayapti. Axloqni ham aslida odamzod chiqaryapti, u tepadan tushmayapti deydi. Keyin yana avvalroqqa qaytadi. Odam ato, sen aytasan. İkita oğlunun ortasında uruş nimadan chiqqan? Qobil bilan Xobil o'rtasida uruş. Bir rivoyatlarda aytiladi. Bunsini qurbonligi qabul qilingan, o'ziniki qabul qilinmagan deyiladi. Bir rivoyatlarda aytiladiki, Qobil bilan Xobil o'rtasidagi nizoning sababi Odam alayhissalom o'g'illarini qizlariga nikohlaganlar. Qobil uylanish kerak bo'lgani, xunukroq bo'lgan, Xobil uylanish kerak bo'lgan, chiroyliroq bo'lgan. Singillari ya'ni ikkalasi ham hammasi uchalasi ham opa-singil to'ralasi opa-singil aka-uka. Keyin shundan Qobil hasadi kelib Xobilni o'ldirgan deyiladi. Bu bor haqiqatda. Ana shu narsalarni bilan o'zlariga keyin diniy manbalardan ham tasdiq deb biladi. Ko'rdingmi mana odamzod o'rtasida mahram degan tushuncha bir-birini go'shtini yemasligi uchun chiqarilgan deydi. Keyin ana shu birinchi avlod bir-birini go'shtini yurgandan opa-singilsiga uylanaman deb
Qo'ylar, bu opa-singil uylanadigan emas bu mahram bular. Ota-ona ham ular mahram. Ota-onaga uylanib bo'lmaydi, otaga tegib bo'lmaydi. Qizga ham uylanib bo'lmaydi, u mahram degan e'tiqodni odamzod chiqargan keyin deydi. Musulmon tarzida nima deymiz? U haqiqat bor narsa, odam alayhissalomning o'g'illari qizlariga uylantirilgani, bir-bir bilan urushib ketgani o'sha uchun. Uni boshqa inson yo'qligi uchun shunday qilingan. Vaqtinchalik. Keyin u tugagan. U odamzod ko'payib ketgan, nasl bir-biridan uzoqlashib ketgandan keyin borgan sari keyin yaqin avlodga harom qilinavergan. Aka singil bir-biriga, keyin opa singil ota va hokazo boshqalar. Mahramlik doirasi kattaravergan keyinchalik. Xullas, endi hech qachon bu uchun buni qaytarib avvalgi zamonga hozir uylansang bo'laveradi, bu axloqsizlik deb bo'lmaydi narsa. Ya'ni axloqsizlik emas deb bo'lmaydi narsa. Maqsad mana shu, natija kelib chiqqan hozirgi hayotdagi ko'rib turilgan holat hammasi shu aqidani, axloqni aqidadan, axloqni dinning uchidan kelib chiqdi. Demak, 6 ta ko'rinishini biz hozir o'rgandik. Sekularizm, axloqdagi sekularizmni. Bu mavzu hali davom etyapti. Keyingi darsda hozirgi asrdagi dinsiz jamiyatshunoslik va dinsiz axloqni voqeligiga endi. Qanaqa holatga kelib qoldi. Shu haqida misollar keltiriladi inshaalloh. Keyingi darsda shundan davom ettiramiz. Alloh xolos.